Hammaga salom. Yaxshimi sizlarga qilgan mehribonlarim? Issiqlarda charchamay, ishlarda ishlayapsizlarmi? Mana issiq bo'lishiga qaramay, zalga naконец-то vaqt ajratdim. Va shug'ullanib ham chiqdim maza qilib. O'zim sinalgan, yaxshi ko'rgan wellness fitnessimga qaytdim. Shuning uchun buyurdim. Diyetavar o'z yo'liga yu, lekin ortiqcha vaznni baribir zalsiz qutula olmas ekanman. Ko'pchilikni ortiqcha vazn qilmasa kerak. Ozgina charchadim. Mayli Allohga behisob shukur, lekin birinchi kundanoq o'zimni yengil his qilyapman. Xullas hammaga xush kayfiyat tilayman. Kuningiz umidli, fayzli o'tsin. Ko'proq stress qo'shga harakat qilaman, lekin vaqtda jatolmayman. Xullas o'zingizni o'zingiz ehtiyot qilinglar. Yaxshi ko'ringlar, o'zingizni shunda boshqalar sizni yaxshi ko'radi.